Alloh, senga hamdlar, shukrlar bo'lsin. Izmingla men Makka, Madinadaman. Muqaddas maskaning dunyoda tengsiz, go'zalligi bisyor men o'ylagandan. Rasulingga ko'plab salomlar aytdim, qabrida yig'ladim, o'qidim namoz, amallarni bajarib yurtimga qaytdim. Ziyoratdan ko'nglim to'lmadi biroz. Masjidlarda to'la Qur'onlar ko'rdim, varaqlashdan nari o'ta olmadim. Alloh, men osiyni bir bor kechirgin, kitobingdan bir harf o'qiy olmadim. Olmon, farang harflarin bilaman barin. Yashabman o'zimdan ilmli yasab, musulmonman lekin Qur'on harflarin birin tanimasam kechirgin yo Rab. Mayli, ko'rganlarim men uchun maktab, hamma ham bilmagan axir beshikdan, o'rganib o'qolsam mayli hijjalab, Azroil kirmasdan turib eshikdan. Ichimdan o'tgani o'zimga ayon, Alloh, senga aytmay kimga aytayin? Faqat so'ramay tur sendan qarzim jon, Qur'on o'qish uchun Ka'baga yana qaytayin. Alloh, o'zingga shukr, o'zingga oson, o'zing qo'llagin.